يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله محمد ابن عبد الله محمد ابن عبد الله محمد ابن عبد الله محمد ابن عبد الله يا رسول الله يا رسول الله يا حبيب الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu va taolo bandalarini Qur'oni Karimda ibodatga buyurib, odamzod faqat Allohga ibodat qilish uchun yaratilganligini ma'lum qiladi. Ibodatning ma'nosi bandalik qilishdir. Islomda ibodat boshqa-yu shaxsiy, oilaviy, ijtimoiy hayot boshqa narsa emas. Islomda din va dunyo degan tushuncha bir-biridan ajratilmagan. İnson masjidga kirganda musulmon bo'lib turib, uyga kirganda boshqalarning yo'rig'ini tutmaydi. O'ligini musulmoncha ko'mib, bayramini boshqacha o'tkazmaydi. Farzandlariga musulmoncha nom qo'yib, g'ayri musulmoncha tarbiya bermaydi. Xullas, islom faqat diniy amallar, rasm-rusumlar uchun emas, balki kundalik hayotda tatbiq qilish uchun keltirilgandir. Shuning uchun Allohga ibodat qilish bu Allohning ko'rsatmalariga amal qilib yashash deganidir. Islom binosining tashkil etuvchi 5 arkon ichida iymondan keyin eng muhimi bu namozdir. Qur'oni Karimning 100 ga yaqin oyatlarida namoz zikr qilingan. Namozni o'z vaqtida ado etishga va har qanday sharoitda ham uni tark etmaslikka buyurib, Alloh subhanahu va taolo shunday marhamat qiladi. Estaizu billah hafizu alas salavati va salatil wusta, ya'ni barcha namozlarni va o'rta namozni muhofaza eting. Namozni muhofaza qilish bu ularni o'z vaqtida kamchiliksiz, nuqsonsiz o'qilishidir. Har bir mu'min musulmon balog'at yoshiga yetgandan e'tiboran umrini oxirigacha ibodat qilishga buyurilgandir. Alloh taoloning va'bud robbaka hatta ya'tikal yaqin, ya'ni to sizga aniq narsa o'lim kelgunicha Robbingizga ibodat qiling degan so'zi buni tasdiqlaydi. Bu dunyoda huzur halovat bilan yashashimiz, oxiratda saodatmand bo'lishimiz uchun ibodatlarni mukammal ado qilmoqimiz lozimdir. Ibodat bilan yuzimiz nurlanadi, gunohlarimiz to'kiladi va albatta Alloh bizdan rozi bo'ladi, inshaalloh. Inson ibodat orqali zarar ko'rishi, sog'lig'idan, boyligidan, vaqtidan, obro'sidan biror narsani yo'qotishi haqida so'z bo'lishi mumkin emas. Aksincha ibodat inson shaxsiyatiga va jamiyatga foyda keltiradi. 5 vaqt namozni o'z vaqtida ixlos bilan o'qib yurgan kishi gunohlardan o'zini saqlaydi. Alloh taolo Qur'oni Karimda innas solata tanha anil fahsho'i val munkar, albatta namoz fahish va yomonlikdan qaytarur deb marhamat qiladi. Namozning fazilati borasida Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan ko'plab hadislar vorid bo'lgan. Abu Hurayra raziyallohu anhu aytganlarki, men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan shunday deganlarni eshitganman. Sizlardan biringizning eshigidan bir anhor o'tgan bo'lsa, u odam har kuni 5 marta yuvinib tursa, unda biron kirlik qoladimi? dedilar. Shunda sahobalar hech qanday kir qolmaydi dedilar.
Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mana shu 5 vaqt namozning misolidir. U bilan Alloh taolo xatolarni o'chiradi deb marhamat qildilar. Shuningdek, namoz bandani Allohga yaqinlashtiradi, insonni sabr va shukr etishga buyuradi. Namozdan boshqa ibodatlar ham shu kabidir. Ro'za insonga o'z nafsini jilovlash va o'zidan boshqalarni ham o'ylashni o'rgatadi. Zakot ham jamiyatdagi insonlarning bir-birlariga o'zaro yordamlashishlaridir. Badavlat kishilarning molida faqirlarning ham ma'lum miqdorda haqlari bordir, azizlar. Haj ibodati dunyoning turli yurtlardan kelgan musulmonlarni bir joyga to'plab, arab bilan ajam, oq bilan qoraning bir-biridan taqvodan boshqa ustunligi yo'qligini ko'rsatadi. Xulosa qilib aytganda, ibodat mu'min kishini Allohning rizosiga, ikki dunyo saodatiga erishtiradi. Alloh taolo barchalarimizni qilayotgan ibodatlarimizni husni qabul aylab, dunyo va oxiratda ajrini mukammal bersin. Allohu a'lam bis-savob. Ya Rasulullah, ya Habiballah.